Demek ki, assalamu alaikum barcha barchaga, hurmatli o'quvchilar, hurmatli bizning kanalimizni kuzatuvchilari, Kamina psixolog Jahongir yana sizlar bilan birgalikda va bugun baraka sirlari deb nomlangan navbatdagi darsimizda sizni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugungi darsimizda va'da qilganimizdek jonli efirda sizga jonli ma'lumotlarni, jonli energiyani ulashamiz inshaalloh. Xo'sh, dastlabki odatiy an'anaviy savolimiz: ovoz qanday bo'lyapti, qanday eshitilyapti? Iltimos izohlarda yozib yuboring. Ovozimiz qanday boryapti, qanday eshitilyapti? Iltimos qilaman, izohlarda o'z fikringizni yozib yuboring ovoz haqida. Kommentlarda yozib yuborsanglar ham bo'ladi. Zo'r, zo'r. Demak, ovoz faqat ikkita o'quvchida zo'rmi? Uchta. Qani davrani kengroq olish kerak, yana ko'payishimiz kerak iloji boricha. Yaxshi, zo'r, yaxshi, yaxshi. Demak, ovoz ko'plagan o'quvchilarda yaxshi boryapti, tiniq eshitilyapti. Xo'p, YouTube'dan ko'rib ilk marotaba bizni Telegram kanalimizga ulanganlar bormi orangizda? Masalan, deylik, bugundan mana baraka sirlari darslarimiz boshlandi. YouTube'dan ko'rib Telegramimizga ulanganlar bo'lsa, yozib yuboringlar, men ulandim deb. O'sha o'quvchilarni bilib olaylik. Avvalan bor, chunki davramiz ko'payyapti, kengaymoqdamiz, ko'plagan insonlar bizni darslarimizni tanlayapti, shuning uchun ham tanishib olsak, menimcha, hammasi yaxshi bo'lardi. Endi bir-birimizga notanish bo'lib qolsak, unchalik yaxshi emas-ku, o'shaning uchun kelinglar, ilk uchrashuvga chiqqandek, mana bir-birimiz bilan tanishib olamiz. Xo'p. Men ulandim, kecha men ulandim, zo'r men ulandim. Ovoz energichni. Ha, endi murabbiy ham energiyaga to'la, o'shaning uchun ham ovoz ham energiyali. Xuddi shunday. Ulandim. Demak, ko'plagan insonlar ulanishibdi. Kamina haqida ozmi ko'pi ma'lumotlarga ega bo'lsangiz kerak. Kamina psixolog Jahongir psixologik bilimlarni, psixologik ilmlarni insonlarga yetkazib beraman, bilimlarni berishda davom etayapman. Hozirgi kungacha mana shu bilimlarni berib kelmoqdaman. Endi nasib qilsa siz bilan bir hafta yoki 10 kun bo'lishi ham mumkin baraka sirlari deb nomlangan ajoyib darslarimizni ham YouTube'da, ham Telegram'da yozma variantda, ham jonli variantda birgalikda sizlar bilan o'tkazamiz, hamda savollarga ham javoblarni beraman va sizga o'zim qo'llaydigan ajoyib metodlarni o'rgatishda davom etaman. Demak, tayyor bo'lsangiz plus ishorasini bosib yuboring. Bugungi darsimizni boshlaymiz. Uzog'i 20 daqiqadan 30 daqiqagacha bo'ladi jonli darslarimiz. Oldindan ogohlantirib qo'yyapman. Kamayib qoldi, kam dars bo'ldi deb e'tirozlar bildirib o'tirmang tag'in. Kinoni qiziq joydan o'chirib qo'yadigan odatimiz bor. Xo'p, virus. Demak, ko'pchilikka qiziq ekan bugungi darsimiz. Xo'p, istig'for haqida bo'ladi bugungi darsimiz. Juda ham ajoyib mavzu, o'zim ham yaxshi ko'raman bu mavzuni. E'tibor bering, ko'pchilik insonlarning hayotida pulga doir, oilaviy munosabatlarga doir yoki qandaydir turfa xil muammolar mavjud ularning hayotlarida. Va mana shu muammolar tufayli ular deylik tushkunlikka tushib qolishadi. Hamda najot yo'lini qidirishadi. Kimdir domlalarning yoniga boradi, yolg'onchi domlalarni, ya'ni dinni niqob qilib olganlarning yoniga. Kimdir bo'lsa, qayerdandir maslahat oladi. Ayrimlar esa hozirgi kunda psixologlarni qabuliga borishyapti. Shuning uchun ham bitta narsani bilib oling. Bu nimadan bo'ladi? Bu ilm yetishmasligidan. Masalan, deylik, sizning hayotingizda bo'layotgan muammolarga asl javobgar va sababchi kim hisoblanadi, bilasizmi? Albatta, o'zingiz. Nima uchun? Deylik, aynan hayotingizdagi bo'layotgan pulsizlik jarayoni. Men ko'proq pulsizlik bo'yicha gapiraman, chunki aynan pullar bo'yicha juda ham ko'p o'qiyman hozirgi kungacha va bundan keyin ham o'qish niyatim bor. Aynan pulsizlikka deydigan bo'lsak, sizni ongingizdagi barakasiz fikrlar sababchi. Masalan, bizni ongimizdagi barakasiz fikr bu nima? Pul topish qiyin, yashash o'zi kurash, ya'ni pul topish kurash, pullar menga yetmaydi, boylar meni bo'g'ib qo'yyapti, hamma boyib ketyapti, men kambag'al bo'lyapman. Mana shu kabi cheklovchi qarashlar agarda sizni ongingizda mavjud bo'ladigan bo'lsa, bu cheklovchi qarashlaringiz sizni barakasizligingizni ta'minlaydi. Va natijada nima bo'ladi? Natijada hayotingizga pullar kirib kelmaydi.
pullarni o'rniga barakasizlik kirib keladi. Birinchi navbatda baraka mana bu yerdagi fikrlardan boshlanadi. Agarda sizning fikrlaringiz pozitiv bo'lmasa, agarda sizning fikrlaringiz negativ bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqasiga barakaga ochila olmaysiz. Shuni bilib oling. Masalan, deylik, bizni har birta gapirayotgan gapimizga farishta omin deydi. Xalqimizda bor-ku mana shu gap. Yaxshi gapga ham, yomon gapga ham farishta omin deydi. Demak, bizni har bitta gapirayotgan gapimiz bu nima? Ovozni baland qilib aytaman, bu niyat. Ya'ni kim niyat tarzida ketyapti. Agarda siz pulim yo'q, pulim kamayib ketyapti, pulsiz qolayapman degan fikrlarni ilgari surayotgan, umuman olganda pulsizlikka nigohingizni qaratgan bo'lsangiz, sizni tabriklayman, hayotingizga pulsizlik jarayonlari kirib keladi. O'shaning uchun birinchi navbatda, hurmatli o'quvchilar, hurmatli muxlislarimiz, siz ongingizni tozalang. Ya'ni ongni tozalash qanday boshlanadi? Ongni tozalash uchun birinchi navbatda siz har birta vaziyatni yaxshi tarafini ko'rishga o'rganishingiz kerak. Endi yaxshi tarafini ko'rishdan oldin ham qiladigan metodika bor, ya'ni boriga qanoat qilish. Ko'pchilik insonlar boriga qanoat qilmaydi, ya'ni boriga e'tibor bermaydi va o'shaning oqibatida nima bo'lardi? Ularning hayotida pulsizlik jarayonlari yoki oilaviy munosabatlarda yoki bizneslarida, karyerasida qandaydir ortga chekinish jarayonlari paydo bo'lishni boshlaydi. Xo'p, istig'for bu nima? Istig'for so'zi arabchadan olingan so'z bo'lib, arab tilidan tarjima qilinganda yopish, berkitish degan ma'nolarni bildiradi. Masalan, deylik, insonni hayotidagi qaysidir gunohi, qaysidir xatosi uchun istig'for aytiladigan bo'lsa, mana shu istig'for nimaga olib keladi? Bu istig'for sizni yo'lingizni ochadi. Ya'ni siz Alloh bilan bog'lanasiz. Alloh bilan bog'lanib, Allohdan najot so'raysiz. Biz insonlarni, ayrim insonlarni, deylik, o'zimizda ham bo'lgan paytida eng katta qiladigan xatoimiz najotni, umidni, deylik, muammolarga yechimni insonlardan yalinib, yolvorib, iltimos qilib so'rashimiz. Bu eng katta xatolardan biri. Nima uchun desangiz, hozir sizga aytib o'taman. Masalan, deylik, siz boshqa bir insonning yoniga yalinib bordingiz. Bu orqali siz nimani isbotlayotgan bo'lasiz? Sal fikrlashimizni ishlatadigan bo'lsak, miyamizni qo'pol qilib aytganda ishlatadigan bo'lsak, biz Allohdan da ustun qilib uni yaratgan bandasini ko'rayotgan bo'lamiz. Ha, masalan, deylik, Allohdan ustun qilib siz o'sha Alloh yaratgan bandani ko'rayapsiz. Va natijada nima bo'ladi? Natijada ishlaringiz undan da battarlashib ketadi. Chunki siz bitta xatoni ikkitaga ko'paytiryapsiz. Avvalambor najot Allohdan bo'ladi, shuni bilib oling. Birinchi qiladigan xatoingiz barakasiz fikrlar, ikkinchisi insonlardan najot kutish, uchinchi xatoingiz bo'ladigan bo'lsa, kam istig'for aytish. Istig'for aytish bu sizni qalbingizdagi tushkunlikni yechadi. Sizni ichingizdagi yaxshi emas jarayonlarni yo'qotadi. Sizga xullas har taraflama omad eshiklarini ochadi. Qanchalik ko'p istig'for aytadigan, qanchalik ko'p shu yaxshi fikrlarni o'ylab, yaxshi niyatlarni qiladigan bo'lsangiz, sizni hayotingizda har qanday vaziyatlarda ijobiy natijalar bo'lishni boshlaydi. Ammo lekin biroq siz agarda istig'forni bir kun ko'p aytib, deylik, 1000 marotaba, 2000 marotaba bir kunda aytadigan bo'lsangiz, bu eng katta xato. Endi aytishingiz mumkin, siz fatvo beryapsiz, qayerdan bilasiz? Yo'q, fatvo bermayapman. Aytmoqchi bo'lganim, ayrim insonlar boshida katta tezlikda boshlashadi ishni, kuchini berishadi, amaliyotlarni qilishadi, natijaga qattiq bog'lanishadi, natija ha deganda bo'lmagandan keyin ixloslari tushib ketadi. O'shaning uchun 1000 ta istig'for aytgandan ko'ra kuniga 5 ta 10 ta istig'for aytgan yaxshi. Ya'ni odat tusiga aylantirguncha, sizni odatingizga aylangandan keyin istig'for aytish, siz bemalol bamayli xotir nima qila olasiz? Qo'shib borasiz, ko'paytirib borasiz istig'forlarni. Lekin odat tusiga aylanmaguncha hech qanaqasiga istig'forlarni ko'p marotaba ayta ko'rmang. Bu sizga foyda olib kelmaydi. Shu jarayonlarga iloji boricha e'tiborli bo'ling. Tushunarli-ya? Demak, bilib oldinglar, barakasizlikning asosiy sababi miyangizdagi barakasiz fikrlar, ikkinchisi bandadan so'rash, uchinchisi bo'ladigan bo'lsa amaliyotni ko'p qilish, ya'ni istig'forni ko'p aytish.
ko'p aytmang istig'forni boshlanishiga. Kam-kamdan doimiy tarzda, davomli tarzda istig'for aytishni odat tusiga aylantirishingizni sizdan so'rab qolgan bo'lar edim. Tushunarli. Endigi masala barakaga ochilish uchun biz duoga ahamiyat beramiz. Duoning kuchi qanday? Duoning kuchi juda qudratli. Duo juda qudratli jarayon hisoblanadi. Qo'sh, duo qilayotganda ayrim insonlar xatoliklarga yo'l qo'yishadi. Bu qanday xato deydigan bo'lsangiz, birinchi aytadigan xatoimiz, Allohim menga ko'p-ko'p pullar bergan, ko'p-ko'p rizq bergan. Bu xato. Allohim menga ko'proq pul bergan. Bu ham xato. Daromadimni oshirgan. Bu ham xato. Duo qilayotganda ikkita narsani qo'shib aytish lozim. Siz qo'lingizni duoga ochdingizmi? Istig'forlarni aytib bo'lib Allohdan so'rayapsizmi? Duo qilayotganda Allohim menga keng rizq, barakali rizq, oxiratim uchun foydali bo'lgan ne'matni menga taqdim etgin. Keng rizq oilam uchun barakali bo'lsin, ishlarim uchun barakali bo'lsin va oxiratim uchun ham foydali bo'lsin deya niyat qilib, duo qilib, istig'forni aytish lozim. Mana shunday qilib niyat qilib, duo qilib, agarda istig'for aytadigan bo'lsangiz, sizni duolaringiz inshaalloh albatta ijobat bo'ladi, chunki Alloh taolo ikkita qo'lingiz tepaga ko'tarilganda uni bo'sh qaytarishni istamaydi. Faqatgina duo qilishda adashmaydi. Duo qilishda avvalambor barakani so'rang, ko'p-ko'p rizq so'rang va keyin nima bo'ladi? O'sha oxiratingiz uchun foydali bo'lsin o'sha pul. O'shani ham so'rab qo'shib qo'ying duolaringizda. Ana o'shanda sizga so'ragan ne'matlaringizdan da a'losini yaratgan taqdim etadi. Endi ko'pchilik aytadi-da, ya'ni pulga doir bloki borlar, ajdodlardan o'tgan, ota-bobosidan o'tgan o'sha chiqindi fikrlari ko'p insonlar ko'p aytishadi. Ko'p pulimiz bo'lsa biz jannatga kira olmaymiz. Ko'p pulimiz bu quvonch emas, bu zarar, unaqa bunaqa deyshadi. Yo'q, qancha ko'p pulingiz bo'lsa shuncha yaxshi. Qancha ko'p ne'matingiz, qancha ko'p pulingiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu sizga anchagina foydali. Nima uchun? Mana deylik, pulingiz ko'p. Oyiga 200 million pul topayapsiz. Xo'sh, 200 millionni hech bo'lmaganda 2 million so'mini ehson qila olarsiz balki. Hech bo'lmaganda 2 millionini. 2 million siz uchun nima bu? Choy chaqa oddiy. 200 million topayotgan inson uchun 2 millionni ehson qilsangiz, bu 2 million bilan nechtadir insonga yordam berasiz. Bu juda ham ajoyib-ku. Bu birinchidan. Ikkinchidan bo'ladigan bo'lsa, pulingiz ko'p bo'lsa, o'zingizni yaqinlaringizni xursand qila olasiz. Ularni duosini ola olasiz. Kerak paytda yordam bera olasiz. Bu ham albatta eng zo'ri-ku. Bu ham albatta eng ajoyib ne'mat-ku, pulingiz ko'p bo'lishi. Siz faqat negativ tarafini ko'rmang, hurmatli negativ tarafini ko'rayotgan o'quvchilar. Siz ijobiy tarafini ko'ring. Chunki siz hayotingizda negativga ahamiyat berganingiz bilan avvalambor hamma narsa o'z qo'lingizda. Pozitivga ham e'tibor berish kerak iloji boricha. Sizni hammasi niyatingizga bog'liq. Agarda pul, vahima, pul qo'rquv, pul bu baxtsizlik deydigan bo'lsangiz, bu jarayonlar sizga yaxshi bo'lmaydi. Bu jarayonlar sizni negativ tarafingizga ishlashi mumkin. Lekin siz niyatni o'zgartirgan holatda, fikrni o'zgartirgan holatda agarda rizqni so'raydigan, istig'forlarni to'xtatmasdan har kuni 5-10 tadan qo'shib borib, odat tusiga aylantiradigan bo'lsangiz, har taraflama barakalarga ochilasiz. Masalan deylik, bitta hikoya bor. Uyda o'tiradigan inson. Bizada trendda-ku hozir, kurslarimizga kelishdan oldin o'quvchilar bor, uy bekasi bo'lgan, gapiradigan gaplari bor. Men uy bekasiman, menga pul qayerdan keladi? Men uyda o'tirsam qanday qilib pul topaman degan fikrlarni aytishadi. Aynan ularga javoban quyidagicha gapirib o'taman. Aynan istig'for aytgan bir inson bu hikoya bor. Uyda o'tiradi, hech vaqosi yo'q deyarli yeyishga. Lekin kuniga 40 ming, 50 ming, 70 ming marotaba istig'for aytadi. Faqat istig'for. Tasavvur qiling, istig'for bilan kun kechirib bo'ladimi? Ha, kechirib bo'ladi. Kutilmaganda ehson qilishni boshlashadi bu insonga. Kutilmaganda ishdan tashqari zakot beriladi bu insonga. Kutilmaganda taomlar keladi. Oylikda oylik yetmayotgan paytda oylik barakali bo'lib keladi. Xullas, istig'for aytgandan keyin har taraflama ishlari yurishib ketadi. Har taraflama pullariga ochiladi, qarzlardan qutuladi. Xullas, bir kuni sinab ko'radi. Oylik olib bo'lingan, uyda deyarli hamma narsa ne'matlar bor. Istig'for aytayapti, har kuni mo'jiza bo'lyapti. Bir kuni qo'shnisi kirib kelyapti, ovqat ko'tarib, bir kuni qarindoshi yo'qlab kelyapti, tog'a, amma, adasi, ukasi pul olib kelyapti. Har kuni bitta mo'jiza. Endi odatiy kunlardan biri
istig'forni sinab ko'rmoqchi bo'ladi, lekin ichida ishonch bilan. Bugun endi oylik olmasam, deyarli qarindoshlar kelmasa qanday qilib hozir natija bo'lar ekan deb qiziqib ko'radi-da, istig'forni ishonch bilan aytishni boshlaydi. Aynan o'sha kuni qo'shnisi deylik, qandaydir ehson qilmoqchi bo'lgan ekan, ya'ni deylik mahallaga qo'chqor so'yib ehson qilmoqchi bo'ladi va mana shu go'shtini o'sha qo'shnisiga olib kirib beradi. Ya'ni istig'for aytgan insonga. Tasavvur qilyapsizmi? Oylik maoshlar olingan, deyarli qarindoshlardan yordamlar olingan, lekin kutilmaganda istig'for aytgandan keyin o'zi mo'jiza bo'lish kerak emas u kuni, lekin qo'shnisidan go'sht kelyapti. Mana ko'ryapsizmi istig'forni mo'jizasini. O'shaning uchun biz faqatgina ixlos bilan qilishimiz kerakda. Insonlarimiz qanaqa natijani kutib qilishadi. Voy qachon menda natija bo'lar ekan? Voy qachon menda o'zgarish bo'lar ekan? Qanday qilib natijaga chiqaman deb faqatgina yopishib olishadi natija tarafiga. Yo'q, natija tarafiga yopishmang. Iloji boricha siz ishonch va ixlos bilan istig'forlarni davom ettiring. Barakaga ochilishni xohlaysizmi? Demak, bugundan istig'for aytishni boshlang. Kuniga 10 tadan boshlasangiz bo'ladi. Deylik, ertalab 10 ta, obed payti 10 ta, kechqurun yana 10 ta. Mana shunday qilib ko'paytirib qo'shib boring istig'forlarni. Qanchalik ko'paytirib qo'shib boradigan, qanchalik shu ko'p aytadigan bo'lsangiz, bu sizni barakangizni yanada oshirib yuboradi va siz qarzingiz bo'lsa, qarzingizdan qutulasiz, salomatligingizda muammolar bo'lsa, salomatlikdagi muammolar ham bartaraf etiladi. Xullas, har taraflama yo'l ochiladi inshaalloh. Ishonmaysizmi? Amaliyotda sinab ko'rishni men sizlarga tavsiya qilgan bo'lar edim. Demak, bugungi baraka sirlari bepul darsimizni birinchi efiri yakuniga yetdi. YouTube'dan bizni ko'rayotganlar tezda Telegram kanalimizga ulaning, chunki Telegramda jonli efirda mana shunday darslar bo'ladi. Instagramdan ko'rayotganlar ham albatta Telegram kanalimizga ulanishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Bu yerda jonli darslardan bahramand bo'lasiz. Demak, mana shu joyigacha tushunarli bo'ldimi? Efirni shu joyda yakunlaymiz.